Nuroniylarni e'zozlash, ularning hurmatini o'z o'rniga qo'yish, ularga xolis xizmat ko'rsatish xalqimizning qon-qoniga singib ketgan an'ana desak mubolag'a bo'lmas. Bu an'anani hozirgi paytga kelib davom ettirish bo'yicha keng ko'lamli, natijador ishlar amalga oshirilmoqda. Buning isboti o'laroq kuni kecha erta tongda Toshkent shahridagi xalqaro aeroportdan 2-chi jahon urushi qatnashchilaridan bir guruh nuroniy otaxonlar Rossiyaning Kislovodsk shahrida joylashgan O'zbekiston sanatoriyasiga jo'natildi. Ushbu safar tashkilotchisi respublika nuroniy jamg'armasi bo'lib, ularning har biriga davlat byudjeti hisobidan beg'araz pul mablag'lari ajratilgan hamda yonlariga bir kishidan qarovchi, ya'ni nazoratchilar qo'shib berildi. Mana ko'rib turibsiz, hukumatimiz tomonidan urush faxriylariga, mehnat faxriylariga juda katta e'tibor berilyapti. O'zlari xohish bildirgan ixtiyoriy ravishda dam olishga Kislovod shahriga boraman deganlar ro'yxati 132 nafarni tashkil etgan edi. Biz bularni 7 ta guruhga bo'lib, hammasini iyul, sentyabr oylarida jo'natdik. Mana bugungi oxirgi guruhi Toshkent shahridagi urush qatnashchilarini Kislovod shahriga kuzatish marosimini o'tkazyapmiz. Bularni mana yuzdagi chehralarini ko'rib, biz ham juda ham katta quvonch bilan ularni kuzatyapmiz. Bugungi tadbirni o'tkazishda Respublika nuroniy jamg'armasidan hamda shahar nuroniy jamg'armasi bo'limidan vakillar kelib, mana ko'payishib kuzatishni tashkil etdik. Urushning dahshatlariyu keltirgan talafotlarni o'z ko'zi bilan ko'rib, bugungi kunda shukronalik hissini to'yib yashayotgan otaxonlarimiz istiqlol mevasini yana bir bor tatiganlardan behad shod. Biz endi urush qatnashchilari dam olgani, davolangani ketyapmiz. Biz ustimizda shunchalik g'amxo'rlik qilib, ahvolimizdan xabar olganlarning uchun hukumatimizga katta rahmat, omonlik bo'lsin, salomatlik bo'lsin, mamlakatimiz yashnasin, taraqqiy etsin, omonlik bo'lsin. Yana bir katta rahmat shu bizni ustimizda g'amxo'rlik qilib, bizni o'ylab hayotimizni bundan keyin ham yana shirin qilishlikka harakat qilganlaring uchun hammalaringga katta rahmat, omonlik bo'lsin, salomatlik bo'lsin. Ushbu safar davlatimiz rahbarining joriy yil 4-apreldagi 2-chi jahon urushi qatnashchilarini rag'batlantirish to'g'risidagi farmoniga asosan amalga oshirilmoqda. 2-chi jahon urushi va Afg'onistondagi urushning tirik shohidi Antonina opa bugungi kunda yaratib berilgan erkinlik, hurlik va xuramlikda yashayotganidan mamnun. U ham o'z tengilari kabi Kislovodskdagi sanatoriyada hordiq chiqarib kelish niyatida. Я была военно-санитарным эшелоном, собирали раненых, отвозили в тыл. В апреле месяце, когда мы привезли раненых сюда, в Кисловодск, и возвращались обратно, нас обратно повезли на запад. Не доезжая до Львова, 7 мая, я уже знала, что война кончилась. И нас дальше. Сразу наш эшелон вперед пошел в Венгрию. Поехали мы в Венгрию. В Венгрию приехали, в Венгрию загрузили фронтовиков и на парад победы в Москву. So'zimiz oxirida yaxshi niyatlar ila safarga otlangan faxriylarimizga oq yo'l tilab qolamiz. Bugun joylarda obod mahalla dasturining ijrosini ta'minlash borasida qator ishlar amalga oshirilmoqda. Bunday ezgu harakatlar Toshkent viloyatida ham davom etmoqda. Xususan, Bekobod shahridagi Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini ham bundan bir necha oy avval ko'rimsiz holdagi mahallalardan biri edi. Bu yerdagi ko'p qavatli uylarning ustki va tom qismlari ta'mirlanib, hudud obodonlashtirildi. Ayniqsa bolalar maydonchasining tashkil qilingani, unda o'rnatilgan o'yingohlar kichkintoylarning diliga zavq, yuzlariga quvonch bag'ishladi. Mana bugun Begovat shahar Istiqlol mahallasida katta bayram tantana, yosh qari xursand. Buni sababi mana shu mahallamiz obod mahalla dasturiga kiritilib, bugun juda o'zgacha chiroy ochdi. Mana agar rasmlarni solishtiradigan bo'lsak, o'tgan o'tmishdagi ahvoli va bugungi ahvolini ko'radigan bo'lsak, hammamiz quvonamiz. Obod mahalla davlat dasturi asosiy parametrlarini bajarish bo'yicha
Begobod 38-12 qarorga asosan Begobod shahar hokimining 2018-yil 5-yildagi 554 qaror qabul qilindi. Istiqlol mahallamizda hozirgi kunda o'sha obod mahalla davlat dasturigacha bitta bironta infratuzilma obyektlari mavjud bo'lmaganligi, shahar hududidan chekarda joylashganligi sababli biz shahar hokimi bilan kelishib, mana shu Istiqlol mahalla fuqarolar yig'inini obod mahalla davlat dasturi 2018-ga kiritildi. Istiqlol mahallasi shaharning eng chekki hududi, chegarada joylashganligi sababli unda bironta ham infratuzilma obyekti, xususan maktabgacha ta'lim muassasasi, tibbiy xizmat ko'rsatish punkti, avtobekat va hattoki dorixona ham yo'q edi. Endilikda mahalla shahar markazidagi mahallalardan kam bo'lmagan sharoitlarga ega bo'ldi. 1 milliard 186 million so'm miqdoridagi pul mablag'lari hisobiga mahalla hududidagi 9 ta uydan 7 tasining tom qismi, kirish yo'laklari, fasad qismi ta'mirlanib, temir eshiklar o'rnatildi. Hududdagi 7 ta ichki ko'chalardagi yo'laklarning barchasi asfalt qoplamasi bilan ta'mirlanib, ustunlarga chiroq yoritgichlari o'rnatildi. Mahalla guzari atrofida qad rostlagan 3 ta bolalar o'yingohi, xususiy maktabgacha ta'lim muassasasi, sport maydonchasi, profilaktika inspektorining xizmat xonasi, 2 ta savdo do'konlari, kutubxona hamda do'konli avtobekatning ishlab turganidan katta-kichik mamnun. Oldingi mahalla bilan hozirgi mahallani solishtirib ko'rsak, ancha osmoncha yercha farq bor. Mana hozir bilovni ko'rib turganimizdek, mana bu oldingi mahallalar, hozir mana mahallalar mana shundan shunday go'zal bo'lib boryapti. Mana mahallamizda oldingi kelsak, asfaltlar bo'lmasdi, asfaltlar mana yotqizildi. Qolaversa mana kanalizatsiyalar ham yotqizildi. Mana shu hamma sharoitlar yaratilgan mahallamizga ro'shnolik, birdamlik, obodlik kirib keldi. Shu 3 oy ichida mana shu mahallamizda 9 ta ko'p qavatli uy bo'lib, ularni 1962-65 yillarda qurib bitkazilgan uylar shu kungacha birortasi oqlamagan edi. Tomlari yamalib juda ham bir boshqacha holga kelib qolgan edi. Mana shu obod mahalla dasturiga kirib, xalqimiz, mahallamiz, tashkilotlarimiz hammasi hasharga olib, hashar nimasida asosida mana shunday uylarimiz qaytadan yangi uylarga aylandi. Ko'chalarimiz, yo'laklar hammasi yangilanib betonlab chiqildi. Mahalla binosi yonida qad rostlagan kutubxonada o'zbek va jahon adabiyotining durdona asarlari, imloviy va chet tillariga oid lug'atlar, badiiy hamda bolalar adabiyotlaridan jamlangan 1500 dan ortiq kitoblar o'rin olgan. Shu bilan birga ziyo maskanida bosma nashrlar, ya'ni gazeta va jurnallar ham mavjud bo'lib, u har bir fuqaroning dunyo hamda yurtimizda sodir bo'layotgan yangiliklardan boxabar bo'lib turishlariga imkon yaratadi. Bugungi kunda mamlakatimizda sud organlari faoliyatini yanada takomillashtirish bo'yicha tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Jinoyatchilikning oldini olish, huquqbuzarliklarga qarshi kurashish hamda fuqarolarning roziligini ta'minlash maqsadida joylarda sayyor sudlar o'tkazilib, unda keng aholi ham ishtirok etmoqda. Ayni shu maqsadlardan kelib chiqib, Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida joylashgan Agrosanoat va transport kasb-hunar kolleji binosida ochiq sayyor sud majlisi o'tkazildi. Ma'lumki, yurtimizda xalq roziligi, ularning og'irini yengil qilish, fuqarolar himoyasiga oid qator qonun hujjatlari qabul qilinmoqda. O'tkazilgan tadbir ham aynan mana shu me'yoriy hujjatlarning amaldagi ijrosini ta'minlash maqsadida tashkil qilindi. Такая была интересная игра у многих пар, мы наблюдали. И хочется отметить особенно тех, кому мы будем вручать грамоты за волю к победе. Это особая категория детей, которые пусть не победили, но какой-то рубеж они все равно перешли. Победить себя – это самое главное. Ну и я вам желаю творческих успехов. Bugungi kunda yoshlarni har tomonlama barkamol insonlar etib tarbiyalash davlatimizning ustuvor yo'nalishlaridan biriga aylangan. Bu borada ta'lim dargohlarida juda ko'plab ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Jumladan, kuni kecha poytaxtimizning Sergeli tumanidagi 322 maktabda qizlar o'rtasida o'tkazilgan har sohada chaqqon qizlar deb nomlangan ko'rik-tanlov fikrimizning isbotidir. Oila, mahalla va ta'lim muassasasi hamkorligidagi ushbu tadbirda yuqori sinf o'quvchi qizlarning har bir sohadagi intilish va tashabbuslari, kelajakdagi orzu-maqsadlari o'z ifodasini
o'rin topgan. 5 ta jamoaning nomlari ham buyuk shoirlarimizning nomi bilan atalgani barchaga birdek manzur bo'ldi. Ishtirokchilar fanlardan o'zlashtirgan bilimlari bilan bir qatorda pazandalik, to'quvchilik, tikuvchilik hamda karvin san'ati bo'yicha o'zaro bellashdilar. Hayotda ya'ni har xil oilalarimizning qizlari uchrab turibdi. Bu yerda ya'ni mana tushkunlikka tushgan qizlarimiz ham ishtirok etmoqda. Aynan bu qizlarimiz bu tadbirni ko'rib, mana shu qizlarimizdan o'rnak olib, ularni hayotga bo'lgan, o'qishga bo'lgan ishtiyoqlari yanada oshadi va ularni o'sha chaqqon qizlarimizni, o'sha namunali qizlarimizni ularga bir o'rnak qilib ko'rsatish maqsadida mana shu tanlovni tashkil etganmiz. 322-chi umumta'lim maktabida 1800 nafar o'quvchiga 90 nafardan ziyod o'qituvchi murabbiylar saboq berib kelmoqda. Ular o'g'il-qizlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish va ularni har tomonlama yetuk bo'lib kamolga yetishlarida bor bilim va tajribalarini ayamaslikka va yangi pedagogik texnologiyalarni qo'llashni asosiy vazifalari deb biladilar. Tadbirdan maqsadimiz birinchi navbatda o'quvchi yoshlarimizni bo'sh vaqtini to'g'ri tashkil qilish, ularni milliy qadriyatlarimiz ruhida tarbiyalashdan iborat. Tadbirdagi shartlarimiz qizlarimizni bilim doirasini kengaytirishga, ularni har tomonlama barkamol bo'lishida yordam beradigan umidda tashkil etganmiz. Qizlarimiz o'zlarining iste'dodlarini namoyon qilib, bu tadbirni jarayonida qo'llaridan nima ishlab kelishini ham ko'rsatib bilishyapti. Har sohada chaqqon qizlar ko'rik-tanlovda ishtirokchilar shartlardagi savol-javoblarda dadillik bilan javob qaytarib, buyuk ajdodlarga munosib bo'lishga, she'riyat, raqs kabi san'at turlari ularga begona emasligini, sport esa ularning sevimli mashg'uloti ekanini yana bir bor namoyon etdilar. Uaysin, Zulfiya xonim, Tomariz, Bibi xonim kabi buyuk zotlar, ya'ni buyuk onalarimiz haqida biz ozgina bo'lsa ham boshqa o'quvchilarga tushuntirib bermoqchimiz. Biz Zulfiya xonimni tanladik. Va unga havas qilgan holda undan boshqa qizlar ham o'rniga olishini xohladik. Zulfiya xonimni o'ylasak, bizda ishonch, o'zimizda ishonch hosil bo'ladi. Ya'ni o'sha kelajakda vatanimizga, ravnaqiga juda ham ko'p hissa qo'sha olishimizga, o'zimiz kuchimiz yetishiga ishonamiz albatta. Zulfiya xonim qizlari, ya'ni davlat mukofotini ham olish bizga ham nasib qilishini juda ham xohlaymiz. Buning uchun biz ham ko'p o'qishimiz va barcha o'sha bilim olayotganimizga munosib tarzda bo'lishimiz kerak. Bugun kelajak davomchilarini ma'naviy, aqliy kamoloti to'g'risida qayg'urar ekamiz. Birinchi navbatda ularning darslardagi faol ishtiroki va bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etishni to'g'ri yo'lga qo'yishimiz shart. Har sohada chaqqon qizlar kabi tadbirlarda qizlarning faol ishtiroki esa ularni oilada ham, jamiyatda ham o'z o'rinlariga ega bo'lib kamolga yetishlarida muhim o'rin tutishi bilan yanada ahamiyatlidir.